tezlik vektorini topishni o'rganamiz mana bizga misol berilgan bo'lsin deylik mana baxtiyor o'z mashinasida 1 soat ichida 5 kilometr masofa shimolga yurgan bo'lsa uning o'rtacha tezlik vektori qanday demak bu yerda ham tezlikning son qiymati kerak ham uning yo'nalishi kerak yoki yani yo'nalish haqida e, so'z yuritilibdi mana bu yerdagi shimolga degan yozuv yoki shimolga yurganligi haqidagi ma'lumot shu tezlikning vektor ekanligiga dalolat qiladi jismning tezlik vektorini hisoblash uchun nima qilishimiz kerak mana v tezlikni bildiradi tepasidagi vektor belgisi bu uning mana vektor kattalik ekanligini bildirmoqda ya'ni yo'nalishi haqida ham so'z yuritiladi tezlik vektorini hisoblash uchun bizga ko'chish kerak bo'ladi s ko'chish s ning tepasiga mana bu vektor belgisini qo'yib qo'ysak biz ko'chish haqida gapirayotgan bo'lamiz ko'chish bu jismning dastlabki va keyingi vaziyatini tutashtiruvchi yo'nalishga ega bo'lgan chiziq s aynan mana shu narsani bildiradi ya'ni ko'chishni bildiradi va mana shu ko'chishni biz shu ko'chishga sarflangan vaqt intervaliga t ga bo'lishimiz kerak demak mana bu yerda yozib qo'yamiz bu t nima t bu sarflangan vaqt ko'chishga sarflangan vaqt va to'g'ridan to'g'ri mana bu s tepasiga vektor belgisini qo'yib qo'yganimiz bu bizda ko'chish ko'chish bu vektor kattalik ko'chishning son qiymati va yo'nalishi berilibdi bizga ko'chish mana besh kilometr deyilibdi sarflangan vaqt esa bir soat ekan ana shularni yozib olamiz demak tezlik vektori v ve teng kasr chizig'ini chizamiz chunki nisbat olmoqchimiz kasrning suratiga ko'chishni yozamiz ko'chish bu 5 kilometr shimolga yoki boshqacha ham aytsa bo'ladi shimoliy yo'nalishda 5 kilometr desak ham bo'ladi bir xil narsa vaqtga esa t mana 1 soat berilibdi bir soat soat deb yozsak ham bo'ladi lekin shu qabul qilingan kelishuvlarga ko'ra soatni xalqaro tilda shu inglizcha hour so'zining birinchi harfi -e, hash bir hash bu bir soatni bildiradi mana shu yerga ham alohida yozib qo'ysak bo'ladi bir soatni biz bir hash deb belgilashimiz mumkin endi mana shu nisbatga ko'ra beshni birga bo'lganimizda kelib chiqadi besh Be kilometr bo'lingan soat ya'ni soatiga besh kilometr yurgan yoki bir soatda besh kilometrga ko'chgan qaysi yo'nalishda shimoliy yo'nalishda yoki shimolga deb yozib qo'yamiz mana shu shimolga desak aynan tezlik vektorini ifodalagan bo'lamiz shu yerda aytib o'tishimiz kerakki tezlik vektoridan tashqari shunchaki tezlik ham deyilishi mumkin bunda bizga yo'nalish haqida aytilmasdan faqatgina tezlikning o'zi ya'ni birlik vaqt ichida masalan bir sekundda qanchadan masofa bosib o'tilayotgani so'raladi u tezlik shunchaki v harf bilan belgilanadi tepasiga vektor belgisini qo'ymasdan mana bunday modulga olsak ba'zan vektor belgisi qo'yilishi ham mumkin shunda albatta modulga olinsa bu yerda tezlikning skalyar qiymati haqida so'z ketayotgan bo'ladi va buni topish uchun biz nima qilamiz endi ko'chish demaymiz balki masofa yoki yo'l deyishimiz kerak bo'ladi mana s deymiz tepasiga vektor belgisini qo'ymasdan turib bu s belgisi yoki s harfi shunchaki masofani yoki yo'lni uzunlikni bildiradi va uni vaqtga bo'lishimiz kerak ya'ni bosib o'tilgan masofani vaqtga bo'lganimizda nisbatni olganimizda tezlik moduli kelib chiqadi yoki tezlikning skalyar qiymati kelib chiqadi bu yerda ham xuddi chap tarafdagi formula kabi t sarflangan vaqt hisoblanadi keling endi tezlikning skalyar qiymatini ham yozamiz xuddi shunday tezlikning skalyar qiymatini topyapmiz uni topish uchun masofani ya'ni besh kilometrni sarflangan vaqtga ya'ni bir soatga bo'lib yuboramiz mana bu ham shu turishda besh kilometr soat deb yozilishi mumkin ya'ni tezlikning son qiymati skalyar qiymati moduli soatiga besh kilometr yurdi deyishimiz mumkin yoki bo'lmasam bu besh kilometr soatni sekundlarda ham ifodalashimiz mumkin ya'ni bir soatda besh kilometr yurilgan bo'lsa ya'ni shuncha masofa o'tilgan bo'lsa har sekundda o'tilayotgan masofa qanday tezlikning jadalligi qanday bo'ladi shuni hisoblaymiz uning uchun mana beshni yozamiz kasr chizig'i kasrning suratiga kilometrni yozishimiz kerak biz kilometrni metrlarda ifodalab yozamiz bir kilometr bizda ming metr hisoblanadi kasrning mahrajidagi soatning o'rniga sekundni yozamiz bizga ma'lum bir soat uch ming olti yuz sekunddan ya'ni soniyadan iborat endi bu yerda tezlikning o'lchov birligi metr taqsim sekundlarda kelib chiqadi yoki harakatning jadalligi deyishimiz ham mumkin metr sekundlarda chiqadi uni hisoblashimiz uchun beshni mana ko'paytirib yuboramiz mingga hamda uch ming olti yuzga bo'lamiz tezlikning metr sekundlarda ifodalangan son qiymati kelib chiqadi uni aniqroq hisoblaymiz beshni mingga ko'paytiramiz hamda bo'lamiz uch ming olti yuzga kelib chiqadi bir butun o'ttiz sakkiz davrida sakkizni biz to'qqizga almashtirib yozishimiz mumkin bir butun yuzda o'ttiz to'qqiz metr taqsim sekund farqini yana bir marta aytamiz agar tezlikning vektor kattaligi inobatga olinib so'z yuritilayotgan bo'lsa albatta yo'nalish aytilishi kerak shimoliy yo'nalishda janubiy yo'nalishda o'nga chapga yoki biror koordinata beriladi yo'nalish manzil beriladi o'sha tarafga deb aytiladi demak bu yerda hozir tezlikning vektor qiymati besh kilometr soat shimolga yoki shimoliy yo'nalishda deymiz de, de. pastda esa tezlikning modulini yoki uning skalyar qiymatini yozdik mana bunday modul belgisiga olib shunchaki aytsak ham bo'ladi qo'shimcha ma'lumot sifatida albatta buni eslab qoling tezlik bu shuningdek mana bu tezlikning moduli haqida gapirayotgan bo'lsak harakatning jadalligi ham deyiladi jadalligi harakatning jadalligi bu harakat qanchalik tez yoki sekin bo'layotganini bildiradi bosib o'tilayotgan masofa qanchalik tez yoki sekin qanchalik ko'p yoki kam vaqt sarflanayotganligini bildiradi bu harakatning jadalligi harakatning jadalligi desa odatda shu tezlikning skalyar qiymati haqida gap ketayotgan bo'ladi sekundiga bir butun yuzda o'ttiz to'qqiz metrdan yo'l yurilayotgan ekan eslatma o'rnida yana bir bor aytamiz tezlikning skalyar qiymati bu ingliz tilida speed so'zi bilan yoki rate of speed deb aytiladi tezlikning vektor qiymati esa velocity so'zi bilan ifodalanadi